Ko'pchilik mijozlarimiz shu modelimizni platinum расцветка sini stolga olgan holatda обзор qilganimizda, gold расцветка sini ham xuddi shunaqa обзор qilib bering deb so'rashibdi. Ko'rishingiz mumkin, stolinglarga идеальный объем beradigan набор lardan bittasi. Zallarni interyer dizaynini ochib beradigan narsa bu birinchi o'rinda bogema va chinilar hisoblanadi. Ushbu modelimizni ko'rishingiz mumkin, juda ham необычный вид berib turadi. Набор laridan tashqari o'ziga moslab shunaqa Portugaliya Porsel brendidan shunaqa необычный chini набор larimizni moslaganmiz. Italiya Tracers brendidan qoshiq набор lar, Italiya Rosa Perla brendidan нежный dizaynda ishlangan фужер va кремянка lar va авторский gullarimizdan ham moslaganmiz. Ko'rishingiz mumkin, идеальный kompozitsiya bo'ldi. Gullarimizni sifatini ko'ryapsizlarmi? Zich qilingan, bo'ylari balandgina, stolinglarni идеальный qilib ochib beradigan kompozitsiya bo'ldi. Sizlarga ham shunaqa премиальный sifatdagi original bogema va chinilar kerak bo'lsa, Kibeli Home do'konlari eng to'g'ri tanlov hisoblanadi. Do'konlarimizda kutamiz.